Ushbu do'konimiz Namangan viloyati Chust tumanida joylashgan bo'lib, benzinda, tokda ishlaydigan barcha mototsikllarni sizlarga ushbu video davomida tanishtirib o'tib ketamiz. Birinchi bo'lib Chorva modelimizdan boshlaydigan bo'lsak, Alp Motors Camel. Chorva model. Chorva modelidan. Xo'p, bu narx ichida nimalari bor? Qo'shimcha jihozlari bor. Vodiy bo'ylab dastavkasini o'z ichida oladi. Benzinlik kashalot modelimiz mana shu kishi bo'ladilar. Bu kishi oddiysi. Xo'p, bort razmeri 1.4 ga 2.6. Mazza qilib minish kerak, ishlatish kerak. Skuterlardan ko'rishinglar mumkin, tuning qilingan skuterlar ham bor ekan akada. Chorva Motors 1 tonnalik modelimiz. Jidkislik modelidan farqi faqat tormoz sistemasida. Xo'p, kelishsa narxlarini chiroyli qilib beramiz. 14 million 300 ming so'm vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. Assalomu alaykum Motors kanalining kuzatuvchilari. Biz bugun vodiydan kuzatadigan hamyurtlarimizni talab va takliflaridan kelib chiqqan holatda o'zimizni vodiyda yagona bo'lgan Bobo Motorsning rasmiy dilerlik markaziga yetib keldik. Biz bugun ushbu do'konimizda mavjud bo'lgan 15 xildan ortiq mototsikl va skuterlarning narx-navolari, qolaversa ularning parametrlari bilan birgalikda sizlarga qiziq bo'lgan yana bir video rolik tayyorladik. Ushbu video orqali siz vodiy bo'ylab ushbu mototsikl va skuterlarni xarid qilsangiz bo'ladi. Pastda nomer qoldirganmiz. Agarda siz bizni boshqa viloyatdan kuzatayotgan bo'lsangiz, ushbu nomerlarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Bizni boshqa viloyatlarda ham, deyarli O'zbekistonning barcha viloyatlarida filiallarimiz mavjud. Agar siz tayyor bo'lsangiz, videoni biz boshladik. Ushbu videoni mototsiklga qiziqadigan tanishlarimizga, qolaversa mototsikl olmoqchi bo'lib yurgan tanishlarimizga jo'natib qo'yamiz. Like bosib bizni qo'llab-quvvatlab turishni unutmang. Boshladik. Videoni boshlashdan oldin sizlarga do'konimizning lokatsiyasini tushuntirib beraylik. Ushbu do'konimiz Namangan viloyati Chust tumanida joylashgan bo'lib, aniq lokatsiyasi bu yerda ko'rishinglar mumkin. Toshkentdan Chust shahriga qarab ketishda yo'lni chap tomonda Jahon Market savdo do'konining pastida joylashgan. Yana bir sizlarga tanish lokatsiyalarni aytib o'tmoqchi bo'lsak, 15-kollejni ro'parasida joylashgan desak ham bo'ladi. Ushbu do'konimizda benzinda, tokda ishlaydigan barcha mototsikllarni sizlarga ushbu video davomida tanishtirib o'tib ketamiz. Videoni bizga olib borishda ushbu do'konning bosh sotuvchisi Azamat aka Samadov yordam beradilar. Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Eldor boy, yaxshimisiz? Xush kelibsizlar. Rahmat aka, demak, ushbu do'koningizda mavjud bo'lgan barcha mototsikllarni bizga to'liq ma'lumoti bilan, narx-navolari bilan, qolaversa ushbu vodiy bo'ylab dastavkasi mavjud yo mavjud emasligi, garantiyalar haqida bizga ma'lumot berib o'tib ketasiz. Xudo qo'ldan kelgancha ma'lumotlar berib boramiz. Xo'p, birinchi bo'lib Chorva modelimizdan boshlaydigan bo'lsak, Alp Motors Camel. Chorva model. Chorva modelidan. Xo'p, borti 1.35 ga 2.2. 1.35 ga 2.2. Bu demak haqiqiy chorvadorlar uchun mo'ljallangan, ya'ni ana mol bozorlarida bemalol tashsa bo'ladi. Bemalol katta mollarni ham, kichkina qo'ylarni ham tashsa bo'ladi. Xo'p, kubasi, motor kubasi 200 kubalik, 2 tonnagacha yuk ko'taradi bemalol. 2 tonnagacha bo'lgan yukingizni qolaversa mayda mol, katta mollarni tashishga mo'ljallangan, 200 kubalik motor bilan ta'minlangan. Xuddi shunday. Motoriga 1000 kilometrga garantiya beramiz. 3 oy davomida do'kon hududida servis xizmatlarimiz bor. Xo'p, Alp Motors benzinliklar, skuterlarimizga, murabbiylarimizga barchasiga 1000 kilometrga garantiya, motoriga, motor qismiga 3 oy davomida do'kon hududida servis xizmatlarimiz bor. Demak, video cho'zilmasligi uchun ham boshida aytib o'tganimiz yaxshi. Alp Motors brendi ostida ishlab chiqarilgan barcha benzinli mototsikllarga 1000 kilometr zavodskoy defekt uchun motoriga garantiya beriladi. Qolaversa 3 oylik ushbu do'kon hududida servis xizmatlari mavjud. Hammasiga mavjud. Demak, qaytarib o'tmaymiz. Xuddi shunday. Rasxodlari. Zapchastlardan muammo yo'q. Barcha zapchastlarni topib beramiz. Qo'ldan kelgancha. Xo'p, rasxodlari 3 litrdan 6 litrgacha yukka qarab, gruzga qarab, yurishiga qarab, yuradigan yo'liga qarab farq qiladi. Demak aka, ushbu mototsiklning narx-navolari hozirgi kunda qanaqa bo'lyapti? Xo'p, bu dollar shakllarimiz uchun $2200. 2200 dollar. So'mda aytadigan bo'lsak 28 million 600 ming so'm. Xo'p, bu narx ichida nimalari bor? Qo'shimcha jihozlari bor. Vodiy bo'ylab dastavkasini o'z ichida oladi. Ha, vodiy bo'ylab. Namangan, Andijon, Farg'ona dastavkasi ichida 28 million 600 ming so'm. Xuddi shunday. 28 million 600 ming so'm. Davom etamiz. Keyingi ko'rib o'tmoqchi bo'lgan modellarimiz.
Alp Motors'dan Cachalot Cachalot modeli. emas, Panda. Panda modeli. Panda modeli bu. Pandani Samasval varianti. Samasval. Demak, Ko'rsatishingiz mumkin. mana hurmatli bizni kuzatuvchilar, mototsiklga qiziquvchilar, Samasval mototsikl bormi degan hamyurtlarimiz, mijozlarimiz uchun mana Samasval. Bu aka necha tonna yukni o'zi kuchi bilan ag'darib beradi? Xo'p, yuk ko'tarishi 3 tonnaga moslashtirilgan kitobida bemalol 4 tonnaga ham tortib ketaveradi. Xo'p, silindri bor. Silindri 7 tonnaga moslashtirilgan. Ha, demak 7 tonnagacha silindr moslashtirilgan, rami 3 tonna 4 tonnaga. 3 tonnadan 4 tonnagacha yuk ko'tara oladi bemalol. Motor 250 kubalik. 250 kuba. Zongshen motori albatta Xuddi shunday. Mana Xo'p. Zongshen motor ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, bort hajmiga keladigan bo'lsak 1.4 ga 2.2. Ha, 140 cm ga 220 cm. Bemalol katta kichik yukdagi toshlarda, sementlarda mana ko'rishinglar shag'al mumkin, bu doshda o'zi foydalansa bo'ladi. yuk uchun pul topar mototsikl hisoblanadi. Ya'ni 3 tonnagacha yukni o'zi ag'darib beradi. Endi kitoba degani aytaveramiz, baribir. Xuddi shunday. Bunga ham garantiyalar o'sha. Narxi qancha? Xo'p, bu modelimiz narxiga keladigan bo'lsak $2700. Dollarda Dollarda 2700 $2700. So'mda 35 million so'm. 35 million so'm. Dastavkasi bor, vodiy bo'ylab. Dastavkasi o'sha narxning ichida. Narxni ichida, o'sha pulning ichida dastavka qilib beramiz. Albatta, mana qo'sha balon, zapaska ballonlari ham bor, kaskasi ham bor. Xuddi shunday. Keyin Qo'shimchalari. Alp Motors maxsus kiyimlari ham Maxsus beriladi. kiyimlari ham bor. Albatta. Sezon uchun moslashtirilgan, yog'ingarchilik uchun moslashtirilgan formalari, kaska, kulish nabor, damkrat balon, zapaska balonlari bor. Albatta. Juda yaxshi. Xo'p, Keng bundan ko'rib keyin- o'tmoqchi bo'lgan mototsiklimiz. Xo'p, Alp Motors'dan BR modelimiz. BR Xo'p. modeli. Motor kubasi 200 kubalik, 2 tonnaga moslashtirilgan, yuk ko'tarish hajmi 2 tonna, bort razmeri 1.4 ga 2.2. 220 ga 140 sm bortda Xuddi tashkil shunday. etadi. 2 tonnagacha yuk ko'tarish uchun mo'ljallangan. Demak, motorlari vademnoy. Mana radiatorlarni ko'rishinglar mumkin. Xuddi shunday. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, $2300. So'mda 29 million 900 ming so'm. Qolganlarga o'xshagan dastavkalar ichida Qo'shimchalar ham o'sha. qo'shimchalar ham o'sha. Demak, 29 million 900 ming so'm. 900 ming so'm. Dastavkasi ichida 2 tonnalik benzinli Alp Motors modelimiz. Demak, bu tomondagi modellarni ham bitta obzor qilib bersangiz. Bu Bu tomonda- boshqacharoq ko'rinyapti boshqa mopedlarga nisbatan. Benzinlik Cachalot modelimiz mana shu kishi bo'ladilar. Bu kishi oddiysi, xo'p, bort razmeri 1.4 ga 2.6. 260 ga 140 sm tashkil etadi. Mana bitta o'zingizlar bortiga guvoh bo'linglar. Xo'p. Boshqa mototsikllardan ham asosan bortini uzunligi bilan farq qiladi. Endi videoda sizlarga qanday ko'rinyapti, unisi bizga qorong'u, lekin realniy hayotda kelib ko'rsanglar, o'zingizlar bittada farqini sezasizlar. Xuddi shunday. Motor kubasi 300 kubalik, kitobida yuk ko'tarishi 3,5 tonna. Kitobida 3,5 tonna. Xuddi shunday. Realniy hayotda 5 tonnagacha bemalol yuk ko'taradi. 5 tonnagacha tavsiya bera olasiz. Xuddi shunday. Agar qo'shimchalari qilib, qo'shimcha jihozlayman desalar, 7 tonnagacha yuk ko'tarish qobiliyatiga ega. Demak, 7 tonnagacha yuk ko'tarish Bemalol. qobiliyatiga ega. Faqat ozgina xarajati bor. 7 tonnagacha. Xarajat predelka qilinadi. Xuddi shunday. Xo'p, undan keyin pol kabina narxiga keladigan bo'lsak, bu modelimizni $2600. Xo'p, 33 million 800 ming so'm. Dastavkalari bor, vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. 33 million 800 ming so'm. 800 ming so'mga 3,5-4 tonnaga yuk ko'taradigan Cachalot modeli. Xuddi shunday. Davom etamiz. Xo'p, bundan keyingi modelimiz Alp Motors'dan yarim kabina, pol kabinalik modelimiz. Bu zavodskoy pol kabina, ichkarilaridan bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Zavodskoy. Ya'ni ko'pchilik odamlar mototsikl xarid qilgandan keyin uni kabinasidan qiynalishadi. Bu o'sha muammo yechilgan holatda zavodskoy kabina qilib chiqarilgan. Mana ko'rishinglar mumkin. Torpedalari hamma tomonlama zavodskoy qilib ishlangan. Hech qanaqa predelka qilinmagan. Ko'rishinglar mumkin, o'zingizlar bitta baho berasizlar. Magnitofon, bluetooth'lari, dvorniklar, hamma narsasi elektron.
4 ta faslda ham bemalol haydasa bo'ladi, mavsum Xuddi tanlamaydi. shunday bemalol. Buni so'rashsa, xudo xohlasa bu yon tomonlarni sellofanlik tentlari bor, yopib berish uchun sharoitlarni ham keyinchalik qilib beramiz qishki sezonga Maxsus moslash uchun. zakaz asosida. Xuddi shunday. Xo'p, bort razmeri 1.35 ga 2 metr, motor hajmi 200 kubalik, 2 tonnaga moslashtirilgan. 2 tonnagacha yuk ko'tarish uchun mo'ljallangan Xo'p, pol bu kabina benzinli mototsikl. bu murayimiz narxiga keladigan bo'lsak, $2350, 30 million 550 ming so'mga to'g'ri keladi. 30 million 550 ming so'm. Bu albatta dastavkasi ichida. Dastavkasi ichida. Albatta, mana 30 million 550 ming so'mga dastavka ichida vodiy bo'ylab xarid qilsangiz bo'ladi. Xuddi shunday yetkazib berish xizmatlarimiz bor. Xo'p, keyingi ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan mototsiklaringiz bizga. Xo'p, kabinalik, rullik. Kabinali, Quraymiz. ya'ni labona ajali deb nomlasak bo'ladimi? Xuddi shunday bemalol. Mana ko'rishinglar mumkin. Ko'pchilik elektronli kabinali mototsikllar chiqqandan keyin buni benzinlisi ham bormi deya endi kommentariyalarda o'z fikrlarini qoldirishgan. Mana ularning savollariga javob. Zavodskoy pol kabina, to'liq kabinali 2 kishi bemalol bir vaqtning o'zida harakatlanib ketsa bo'ladi. Motion rulli, magnitofon, tablo, pechka, ventilyatorlari bor shay holatda. Bu qancha yuk ko'taradi aka? 2 tonnagacha yuk ko'taradi, motor hajmi 250 kubalik. 250 kubali 2 tonnagacha yuk ko'taradi. Demak, Labodan 4 baravar yuqori yuk ko'taradi desak ham bo'ladi. Shunda bemalol. 550 kitobiga berilgan Laboni, bularga 2 tonna berilgan. Xuddi shunday qishki sezonga bemalol haydasa bo'ladi. Pechkalari bor, ventilyatorlari bor. Xo'p, magnitofon, kolonka, bluetooth, fleshka qo'yish joylari. Xullas, moshinada Hammasi bor bo'lgan komfort. barcha buyruqlar bor. Laboda yo'q, luki ham bor. Demak, alohida luk ham ko'rsatib bor. o'tishingiz kerak. Mana luki. Xuddi shunday. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, $2700, so'mda 35 million so'mda vodiy bo'ylab dastavka qilib yetkazib beramiz. 35 million so'mga dastavkasi ichida 2 tonnalik kabinali mototsikl. Kaskadan boshqa barcha qo'shimchalari mavjud. Endi kabinali mototsikllarga kaska kerak emas. Shunday, Kabinani o'zi shunday. kaska vazifasini bajaradi. Xo'p, Endi elektroniga qiziqadigan mijozlarimiz ko'p. Xo'p, elektron murabbiylarimizni baribir kabinkalikdan boshlaganimiz yaxshi. Kabinali elektronli mototsikl. Xuddi shunday to'liq kabinalik. Bobo Motors brendi Bobo ostida. Motors brendi ostida. Xo'p, yuk ko'tarishi 1 tonnaga moslashtirilgan. Akkumulyator hajmi 62 amperlik akkumulyatordan 6 dona qo'yilgan. Zapaska balonlarimiz bor. Xo'p, kabinkaning ichida nima komfortlari bor deb so'rashadi. Tablo, orqa kamera ko'rsatuvchi zadniy kameralari ham bor. Xo'p, Zadniy kamera. avtomat korobka, qishki sezon uchun pechkalari bor, yozgi sezon uchun ventilyatorlari, luklari bor. Barcha sharoitlar mujassam. Demak, hamma narsasi bor ekan. Xo'p, Labodan ustun deb aytmayman. Nima uchun? Chunki uzoq yo'lga baribir Labo qulayroq, lekin qisqa yo'lda ekonomishni kamera sot variant. Akalar, metan 5200 bo'lgan, ko'tarmaydi rasm. Inobatga olinglar. Tokda 1 kunlik 2000 so'm, 3000 so'mlik tok sizdan sarflanadi, bo'ldi. Mazza qilib minish kerak, ishlatish kerak. Demak, Tayyor biznes bu Eldorjon. Xo'p, bunda nima qilish mumkin? Bozor o'charini qilib turib, kartoshka, piyoz, shalg'om, guruch, yog' ortib turib, bemalol mahallaning ichida ko'chama-ko'cha aylanib savdo qilsa bo'ladi. Demak, 60-70 kilometrgacha bo'lgan yo'llar uchun tavsiya bera olasiz. Xuddi shunday. Xo'p, motoriga, miyasiga, akkumulyatorga zavodskoy defektga 1 oy garantiya beramiz. Qo'shimchalari zapaska balon, kulish nabor qo'shib beramiz. Xo'p, motor miyasi 1800 vatt. 1800 vattni tashkil etadi. Demak, juda ham 1 tonnali elektron mototsikllarga nisbatan eng yuqori motor va miyalardan foydalanishgan. Xuddi shunday. Buni aka eng qizig'i narxi qoldi. Narxi hozirgi kecha kunduzda skidka narxida 18 million so'm vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz. 18 million so'm ichida 1 tonnali elektron kabinali mototsiklimiz vodiy bo'ylab dastavkasi ichida qo'rqmasdan olsangiz bo'ladi. Prava hozirda talab etilmayapti ushbu Xuddi texnikalarga. shunday. Prava kechiktirildi, oktyabrgacha qoldirildi. Albatta. Xo'p, endi sizni ichkariga taklif qilamiz, Eldorboy. Albatta, mototsikllar sotish uchun mo'ljallangan do'konimizni showroom
xonasi endi do'kon yangi bo'lganligi uchun. Xuddi shunday bitta yarimta kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Xudo Mana xolasa bu skuterlardan ko'rishinglar mumkin, tuning qilingan skuterlar ham bor ekan akada. Xudo xolasa Bir qator bildiramiz. ko'rsatib o'tdik. Endi Endi yuk tashishga moslashtirilgan murabbiylardan boshladik. Kesak Jildor mana bu yoqda kabinkalik murabbiyimizdan keyin gigant modelimizni aytib o'tmasak bo'lmaydi. gigant, nima uchun gigant? Gigant bu tashqi ko'rinishi vid jihatdan ham gigant, yuk ko'tarishi bilan ham gigant. Motor miyasi 1800 vatt, akkumulyatori 662lik, 62 amperlik. Xo'p, qo'shimchalari zapaska balon, kaska, kulish nabor, domkrat balon, old oynagi, kolonka, poliga qo'shimcha qilib qo'shimchasiga qo'yib berasiz. xuddi shuncha narsalarni o'rnatib, yana yetmaganiga akkumulyator, motor miyasiga zavodskoy defektka 1 oy garantiya, do'kon hududida Bobo Motors obunachilari uchun 6 oy servis xizmati. 6 oylik servis xizmati bera olasiz. Xuddi shunday. Gap yo'q aka. Do'kon hududida 6 oylik servis xizmati. Buni Uni faqat olish kerak, minish kerak, Olish kerak, ishni minish qilish kerak, kerak bo'ldi. elektromototsiklga qiziqadiganlar uchun gigant modelimiz qancha yuk ko'taradi? 1 tonna 300. 1 tonna 300 1 tonna 300 kilogramm yuk ko'tarish uchun mo'ljallangan gigant modellar. Narxi endi hammasidan qizig'i Narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, 15,5 million so'm vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. 15,5 million so'mga 1 tonna 300 yuk ko'taradigan gigant modelimizni Namangan, Andijon, Farg'ona uyingizgacha dastavka qilib beramiz. Xuddi shunday. Albatta. Uylargacha yetkazib beramiz. Faqat olib minib rahmat deysa bo'ldi. Keyingi modelimiz aka. Keyingi modelimiz, xo'p, xuddi shu gigant modelimizni ukaxonlari Bobo tank 800 kilogramlik. Motor miyasi 1000 lik turbo motor miyadan. Ha. 1000 lik turbo motor miya, chunki ahamiyat berib o'tishlarini so'rayman bu narsaga. 1000 lik turbo motor miya 4 burchak Bobo motor miyadan qo'yilgan. Akkumulyatori 6 ta 62 amperlikdan. Ha, demak 800 kilolik mototsiklga уже 6 donadan akkumulyator qo'yish boshlangan. 62 amperlik akkumulyator qo'yilgan. Probeg beton bo'lsa kerak menimcha. Probeg bemalol 60-70 kilometr indamay yuraveradi. Xo'p, boshqa modellarga nisbatan farqi mana Parij kodlarini ko'rishingiz mumkin. Bunaqasi faqat oxirgi marta Nexia'da ko'rgansiz va Malibu'da ko'rgansiz. Albatta. Bu Parij dastagi ruchnoy. Xuddi shunday. Ko'rishinglar mumkin. Tablolar elektronniy. Xudo xolasa klientimiz kelganlaridan keyin old oynaklarini, kolonkalarni o'rnatib, poliglarni tashab, barchasini joy-joyga qilib beramiz. Qo'shimchalari bu modelimizda ham xuddi shunday. Xo'p, polig, kaska, kulish nabor, zapaska balonlari bor. Narxiga keladigan bo'lsak, 13 million 500 ming so'm. 13 million 500 ming so'mga full pozitsiyada 800 kilogrammlik elektromototsikl. Men buni tavsiya etardim. Ana u bozorlarning ichida ishlaydigan akaxonlarimizga, qolaversa chorva bilan shug'ullanadigan akaxonlarimizga tavsiya berardim. Juda ham tor yo'llarda harakatlanish uchun mo'ljallangan elektronik mototsikl. Bort razmeri 1.10 ga 1.60. 1.10 ga 1.60. Materiallari ham ancha mustahkam ishlangan va bortlarni yon tomonga ochganda mana bundoq troslarimiz bor, juda mustahkam. Demak, bu kengaytiruvchi vosita. Kengaytirib, kapalak hosil qilib, yuklarni bemalol ortib tashlab ketishlari mumkin. Albatta. Xo'p, undan keyingi modelimiz tekkadagi Bobo tank 1000 kilogramlik 1 tonnaga moslashtirilgan modellarimiz. Elektronik mototsikldan ko'pchilik so'raydigan eng xaridorgir desak ham bo'ladi. 1 tonnali elektron mototsikl. Bugungi kunda eng bozori chaqqon bo'lgan murabbiylarimizdan, xo'p, akkumulyator 6 ta, baribir qaysidir mijozlar ishonmaydi sizni ham mana bemalol ko'rsatishingiz mumkin. Motor miya 4 burchak Bobo motor miyadan 1500 vattlik motor miyalar bilan jihozlangan. Xo'p, bort razmeri, bort hajmiga keladigan bo'lsak, 1 tonnaga moslashtirilgan 1.30 ga 1.80. Demak, 1.30 eniga, 1.80 bo'yiga. Xuddi shunday. Mana bu narsani alohida ko'rsatib o'tishingizni so'rayman, chunki bu baliqchi akalar ko'p so'raydi. Qiynalamiz deb mana 2 kishi, 3 kishi bemalol o'tirib, borib, ishni bitirib, qaytib yana kelishlari mumkin. Ham sidena holatda bo'ladi, ham mana bundoq qilib o'ziga suyanchiq qilib ketsa bo'ladi. Bu ham bitta komfort. Xuddi shunday.
Xo'p, kolonkalari qo'yilgan. Bu modelimizni mana bemalol sizlarga yoqib ko'rsatib berishimiz mumkin. Mana yoqib, ko'rsatib, galogenlari 5 ta aktiv galogeni bor. Dalni bilinglar. Xo'p, bu modelimizda barcha qo'shimchalar bor. Boshqa bir tonnaliklarga nisbatan farqi jidkis tormoz sistemasida. Demak, jidkis tormozi ham bor. Kalotka bilan birgalikda jidkis tormoz ham ishlaydi. Bemalol ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Bu modelning narxiga keladigan bo'lsak, 15 million so'm vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. 15 million so'm vodiy bo'ylab dastavkasi ichida 1 tonnalik jidkisli Bobo Motors tank modeli. Tank modeli. Xo'p, undan keyin Bobo Motors 1 tonnalik modelimiz jidkisli modeldan farqi faqat tormoz sistemasida, old tormoz sistemasi kalotka tormozlik, tros simlik. Ha, kalotka xolos. Xuddi shunday. Mana bu ko'tarishlari, boshqa qismlari barchasi bir xil, boshqa farq topib berisha olmaydi. Xo'p, kelishsa narxlarini chiroyli qilib beramiz. 14 million 300 ming so'm vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. 14 million 300 ming so'm 1 tonnalik full pozitsiyadagi xuddi shunday mototsiklimiz vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Xo'p, bundan keyin bozor o'charga, ertalab bolalarni bog'chaga yetishga, yosh kattalarga, masjidga qatnashga bizga ko'p murojaatlar so'rashlar bo'ladi. Ularga tavsiya qiladigan modelimiz mana X6 modeli 300 kilogacha X6 300 kilogrammgacha maksimalniy gruz bilan harakatlana oladigan skuterimiz. Xuddi shunday. Bu modelni endi ko'pchilik bilsa kerak. Hozir sizga orqa bagajlari nimalari ochilishini ochib ko'rsatib. Ha, demak, orqa sidenka bort vazifasini ham bajaradi. Xuddi shunday. Orqalari ko'pchilik buni bagaji yo'q, yuk ko'tara olmaydi deb o'ylaydi. Yo'q, mana tog'ajonlar mana shunday bagaj holatda bo'ladi. Buni qulayligi kalitda qulflab bemalol narsangizni qoldirib bozor qilib kelsangiz bo'ladi. Bozor o'charga rosa moslashtirilgan. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak, 7 million 800 ming so'm vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz. 7 million 800 ming so'mga vodiy bo'ylab dastavkasi ichida. Xuddi shunday. Xo'p, xuddi shu modelni X7 modeli bor. Mana bu yoqda ko'rib o'tishingiz mumkin. Xo'p, bu modelimiz X6 modelidan farqi X6 modelimiz yosh masjidga qatnashga, yosh bolalarni bog'chaga yetishga shunaqa qulay. Bu modelimiz bozor o'charga, bozorlarning ichida, rastan ichida bemalol yurishga moslashtirilgan. Mana ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Bagaj holatda ham bo'lyapti. Demak, bu bilan qanchagacha yuk tashisa bo'ladi? Misol 300 kilo, 250 kilo, 300 kilo bemalol qiynalmasdan podyomlarga ham olib chiqadi. Mana bunday o'rindiq holatida ham bo'ladi. Joylashtirib bemalol bir kishi mana komfort, bunaqa komfort limuzinlarda ko'rilgan mana. Eshikchalari. Eshiklari ham bor o'ziga o'xshash maxsus yosh bolalar uchun, chiqolmaydiganlar uchun. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, X6 modelimiz bilan bir xil 7 million 800 ming so'mga vodiy bo'ylab dastavka qilib beramiz. Dastavkasi ichida. Gap shunday emas. Keyin ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan modellaringiz. Xo'p, skuterlarga o'tsak, keyingi modelimiz 72 ga 20. Bu endi akkumulyator 6 ta, motor miyasi 400 watt. 400 watt, tezligi 600. Astagfirullah, 60 km/soat tezlikgacha chiqib beradi. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin, chunki yosh kattalarga ham, yosh kichkinalarga ham to'g'ri kelaveradi bu. Xo'p, buni qiziqarli joyi faralarida. Demak, qo'shimcha galogenlari bor. Galogen faralari bor, bu ozgina sho'xroq ham. Endi migalkalari zavodskiy o'zi bilan kelgan. Xudo xohlasa bu skuterlarimizni yana yangicha fasonlari Bobo Motors firmamizdan keldi. Xudo xohlasa keyingi videolarda, keyingi kunlarda buni ham obzorini qilib berib, yangicha tovarlar bilan tanishtirib o'tamiz. Hozircha bizda borlari shular. Xo'p, endi navbat cho'ntak model ostida ishlab chiqarilgan skuterlar, ya'ni ko'pchilik cho'ntak modeli deb tanilgan. Xo'p, cho'ntak skuterlarimizga keladigan bo'lsak, bu yerda 3 xil, 4 xil variantlarimiz bor. Assortimentlar bor. Xo'p, bu yerda birinchi boshlaydiganimiz eng arzondan boshlaymiz. 3,5 million so'm, akkumulyatori 4 ta, motor miyasi 250 watt,
tezligi 25 tezlikgacha chiqib beradi. Xo'p, probegi 30 kilometrdan 50 kilometrgacha yurib beradi. Yo'l holati, yuk holati yiqiladi. Xuddi shunday. Narxi 3,5 million so'm. Narxi 3,5 million so'm. To'plamida kaskasi bor, mana. Aha. Kaskasi bor. Xo'p, bakavoylari i yomg'irpush. Na. Yomg'irda harakatlanish uchun tashqarida maxsus. qolgan paytda ustiga olib qo'yish uchun o'zini chiqonlari bor. Albatta. Xo'p, undan keyingi modelimiz arzonchiroq varianti, xuddi shu cho'ntak skuterning akkumulyatori 5 talik varianti. Akkumulyatori 5 ta, orqa tormozi kalotka tormozlik, trosimlik, old tormozi jitks tormoz. Albatta. Ko'rsatib o'tishingiz Old mumkin. tormozlari jitksli. Farqi 5 ta akkumulyatorligi jitks bilan. 5 ta jitks sistemasida farq qiladi. 4,5 million so'm dastavkalarimiz bor. 4,5 million so'm dastavkasi. Xo'p, undan keyingi modelimiz akkumulyator soni 5 ta. Buni ko'pchilik ko'zoynak deb aytadi. Xo'p, ochki modelimiz. Jitks sistemasi, orqa sistemasi jitks tormoz, oldi korotka tormoz. Akkumulyatori 5 ta, o'rindiqlari ixchamgina, yumshoqqina, mana ko'rishingiz mumkin. Kojinni chiqolardan ishlangan. Xo'p, qo'shimchalar o'sha barcha kaska yomg'ir bo'shlari, chiqonlari bor. Akkumulyatorlarga, bu turdagi skuterlarimizga, akkumulyatorlarga zavodskiy defektga 1 oy garantiyamiz bor. 2 oy davomida do'kon hududida servis xizmatimiz bor. Xo'p, bu skuterimiz narxiga keladigan bo'lsak, 5 million 200 ming so'm vodiy bo'ylab dastavkamiz bor. Demak, 5 million 200 ming so'mga nisbatan boshqalarga, nisbatan dizayn tomonlama ham kattaroq, ham chiroyliroq, 5 ta akkumulyator, jitks tormozli, xuddi shunday. ochki modeli, ko'zoynak modeli, cho'ntak ko'zoynak modeli. Xuddi shu modelni salgina aqlliroq va ko'rkamroq varianti mana burchakda qoldi. Bir dona qoldi bu modelimizdan. Bu cho'ntak bob va zamonaviyroq, hamyonbop, yana nima desa bo'ladi buni? Tez ketadigan xadovoy variantimiz. Xadovoy variantimiz. Oldi orqa jitks. Oldi orqa jitks tormoz. Akkumulyator soni 5 ta. O'rindiq ixchamgina, mana ko'rishingiz mumkin. Yumshoqqina. Sal ixchamroq odam 2 kishi minsa ham bo'ladi, bir kishi qulaygina harakatlansa ham bo'ladi. 150 kilogacha yuk ko'taradi. Narxiga keladigan bo'lsak, 5 million 300 ming so'm. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. 5 million 300 ming so'mga vodiy bo'ylab dastavka. Xuddi shunday. Demak, xo'p, keyingi skuterimiz velo skuterimiz mana. Velo skuter, ham velik, ham skuter. Xuddi shunday. Bu yerda akkumulyator joylashadi. 4 ta 20 amperlik akkumulyatordan bo'ladi. Motor miyasi 250 vatt. Tezligi 25 tezlikgacha chiqadi. Pedallari bor. Xo'p, mana ko'rib turibsiz. 24 ga 12 mi, 24 ga 10 mi shunaqa diska bilan jihozlangan, balonlar bilan. 24 lik balon bilan jihozlangan. Yurishlari ancha miyaqki, yumshoq, dalaga, cho'lga, boshqa joyga borib kelishga anchagina qulay. Xo'p, bulardan tashqari sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan modellarimiz mana bu yoqda. Narxi qancha edi aka buni? Narxi 4,5 million so'm. 4,5 million so'mga velo skuterni xarid qilsangiz bo'ladi. Dastavkalari bor vodiy bo'ylab. Albatta. Stop qilib qayta boshlaylik. Hazilni ham qo'ymaysiz. Xo'p. Keyingi skuterlarimiz. Bu variantlarimiz bor. So'ragan akalar uchun bu. Xo'p, minilgan bu skuterlarimiz. Minilganga lekin o'xshamaydi. Lekin minilganga o'xshamaydi, chunki egalari ancha chiroyli asrashgan buni. Xo'p, bularni narxini aytaymi, parametrini aytaymi, nimasini aytib beray? Bularni birinchi ko'rsatib beray. Birinchi o'chirib ko'rsatib beray. Albatta ko'rsating. Nimalari bor, nima rasxodlar qilingan bu skuterlarimizga? Tuning qilingan. Mana ko'rishingiz mumkin. Politsiyskiy migalkalar. Mana galogenlarni ham ajoyibidan qo'yib qo'yishgan. Bunisini sekin ko'rsataman, hech kimga eshittirmasdan qo'yasiz. Demak, sirena migalkalari bor. O'chiring, hozir bu yoqda nimadir bo'lyapti deb boshqalar kelib qolishi mumkin. Xo'p, ko'rib turibsiz, mana pоворотnidan yoqqan paytda alohida mana ko'zga tashlanib turishi uchun pastlari bilan jihozlangan, orqa tomonlaridan ham ko'rishingiz mumkin. Ko'p nimalarda orqa alohida yonib turadi. U aniq ko'rmaslikning iloji yo'q bu pоворотникni.
Xo'p, yana bitta narsa ko'rsatib o'tishim kerak. Mana bu narsa, mana bagajnik ko'p nimalar uchun, vid uchun, chiroq qaytarish uchun, ko'rish uchun qo'yilgan. Ha, Bu stop. stopda как положено ishlaydi, yuriydi, tuning qilingan. Mana bu stdenkalarni ko'rishingiz mumkin. Bu kojinli chexol maxsus o'zi uchun o'rnatgan. Endi o'zini sevadigan odamlarga tavsiya qilamiz. Ta'riflashga tilojiz. Xo'p, bundan keyingisiga o'tayvering, chunki ikkalasini narxini birdaniga aytib Bu ham ko'rsatib berishimiz mumkin. Xo'p, polirovka keramikadan o'tganga o'xshaydi. bu usta akamizni Ha, bunda ham bor. albatta, Politsiyaskiy, albatta. Bu texnikalarni egalari o'zlarini sevadigan insonlar. Xo'p, skuterimiz akkumulyatorli, ikkalasida ham 6 tadan 20 amperlik akkumulyator o'rnatilgan. Motor miyasiga keladigan bo'lsak, 32 amperga 34 amper. Mingga 1500. Motor miyasi 1000 vattga 1500. 1000 vattga 1500. Akkumulyator 32 talik. Akkumulyator 32 lik qo'ysa bo'ladi, Ha, qo'ysa lekin 20 lik qo'yib berishgan. Bular xarid qilgan paytda xuddi shunday holatda olishgan. 20 lik akkumulyator bilan biri endi vaqtini aytsam ishongingiz kelmaydi-da hech kimni. Bu skuterimiz mana oq rangidagisi bir 8 oy minilgan, bunisi bir 6 oy minilgan, lekin minilganga ikkalasi ham o'xshamaydi. Xo'p, $100 keramika surkalgan. $100 keramika. $100 Endi hozir video keramika. davomida ko'rolmaysizlar, albatta. Mana yaqindan ko'rsatib beramiz. $100 keramika polirovkadan chiqib, juda ideal holatda. Buni kelib ko'rish kerak. Faqat kelib ko'rish kerak bo'ldi. Albatta. Boshqa narsa Pastdagi nomerlarga qoldiramiz. Tuningdan o'tkazilgan, haydalgan skuterlar, mijozlarimiz sotib beringlar deb bizga murojaat qilishgan. Albatta, buni qancha narxini belgilaymiz endi. Bu ikkalasida ham kolonkalari bor, bularga endi Narx. narxlariga keladigan bo'lsak, bu o'zini do'kondan chiqqan narxini deyarli yarim narxida turibdi ikkalasi ham. Albatta. Xo'p, 7 million so'm. 7 million. 7 million so'mdan turibdi hozir bu skuterlarimiz. 7 million so'mga berib yuborasiz. Buni qarang. Sindirish mana. Mana. Mashinalarda yo'q, poliklardan qo'yib qo'yishgan, chimlardan. Prosta olib mazza qilib minish kerak, foydalanish kerak. Buni lekin borku qadriga yetadigan odamga bergan bo'lardim. Bu narsani tushunadigan odamga bergan bo'lardim. Mana magnitofonlar. Skuterga ushbu tuning qanday? O'z fikringizni kommentda qoldiringlar. Albatta ushbu skuter haqida kommentlarni kutaman sizlardan. Narxi 7 million so'mdan. Biz bugungi videomizni ajoyib bo'lgan ushbu 2 dona skuterlar bilan tugatamiz. Bu albatta Namangan viloyati Chust tumanidagi Bobo Motorsning rasmiy dilerlik markazi edi. Bu yerda assortimentlarni video davomida ko'rgan bo'lsangiz, barcha assortimentlar, ya'ni 15 xildan ortiq assortimentlarimiz bor. Pastda qoldirgan nomerlarimizga aloqaga chiqasiz. Albatta vodiy bo'ylab dastavkalarimiz ham bor. Azamat aka, sizga rahmat. Barcha obunachilarimizni kutib qolamiz. Bizda maxsus o'yinlarimiz, reklamalarimiz va yana ko'ngilni ko'taruvchi, xursand qiluvchi narsalarimiz bor. Kelgan klientlarimiz, sizni obunachilaringiz, mijozlarimiz hech biri xafa bo'lib qaytib ketishmaydi. Iloji boricha qo'ldan kelgancha xizmatdamiz. Kutib qolamiz barchalaringizni do'konda. Rahmat. Dildorboy, rahmat, charchamang, sog' bo'ling, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.